Onangiz bor edi, otangiz tirik. Kelsangiz sog'inchning dardiga malham. Ulardan so'ng esa ota hovliga bir oz malol kelar kelganingiz ham. Chiroyli to'shaklar tushardi taxtdan, oshlar damlanardi, nonlar yopilgan. Asar ham qolmadi nahot shu baxtdan, mehr eshiklari taqqa yopilgan. Onangiz bor edi, otangiz tirik. Bolish qo'yilardi to'rt yoningizga. Joningiz o'rtaydi endi bir hadik. Endi hech kim intiq emas bu uyda sizga. Bolam deb boshiga qo'yguvchilar yo'q, suratlari termulib yig'latadi qon. Endi unib o'sgan o'z uyingizga shunchaki mehmonsiz. Shunchaki mehmon. Onangiz bor edi, otangiz tirik. Qachon kelsangiz ham darvoza ochiq, endi yopiq eshik tutqichlaridan yurak yurakkacha yetadi sanchiq. Eshikni chertasiz, kim bor deysiz-u, bag'ringiz armonga to'lib ketar lim. Ming afsus, bu eshik ortidan sizga mahtal bo'lib kutmaydi hech kim.